kirishga ruxsat eting. Inson o'zini eng bexavotir, emin erkin sezadigan maskani uning uyidir. U o'z uyida boshqaning nazari tushishidan, gaplari eshitilib qolishidan xavfsiramay, aziyat chekmay yashashi kerak. Aks holda uning uyidagi rohat farog'ati ketadi. Halovati yo'qoladi. Donishmandlarning uying sig'dirsin deb qilgan duolarida ajib hikmat yashiringan. Hattoki zamonaviy qonunlarga uy-joy daxlsizligi haqida alohida moddalar kiritilgan. Axloqimizda esa birovning xonadoniga, huzuriga izinsiz nazar solgan, ruxsat so'ramay kirgan kishi qattiq qoralanadi va odamlar bu yomon ishdan hamisha qaytarib kelingan. Sharq odobiga ko'ra er-xotin kattalar turgan xonaga erta tongda, tush paytida va uyquga yotish vaqti yaqinlashganda boshqalarning, hatto bolalarning, xizmatchilarning kirishlari man qilingan. Chunki bu paytlarda ular istirohat uchun yoki yotishga tayyorgarlik ko'rib, kiyimlarini yechgan yoki ich kiyimlarda qolgan bo'lishlari mumkin. Shuning uchun bolalarga yoshligidan kattalarning va boshqa jinsdagilarning oldiga ijozat so'ramay kirishning yomonligi haqida tushuntirib borish lozim. Bu borada bir qancha ko'rsatmalar borki, quyida bulardan ayrimlarini keltirib o'tamiz. Kim biror xonadon eshigi oldida turib, sohiblarining iznisiz hovli ichiga nazar solsa, hatto unga nisbatan eng og'ir tanbih va jazo choralarini qo'llashga ijozat berilgan. Agar biror kishi yopilmagan eshik, pardasiz deraza oldidan o'tayotib, ichkariga nazar solsa, buning gunohi unga emas, uy ahliga bo'ladi. Birovning eshigini taqillatganda ichkaridan kim deb so'rassa, men demay, kimligingizni, ism-sharifingizni aytishingiz lozim. O'z uyingizdan boshqa har qanday joyga ruxsat so'ramay va salom bermay kirishingiz mumkin emas. Biror kishini yo'qlab borsangiz, ko'cha eshigi oldida 2-3 daqiqadan vaqt o'tkazib, 3 marta taqillating yoki eshik qo'ng'irog'ini chaling. Shunda ham javob bo'lmasa, qaytib ketish kerak bo'ladi. Agar xonadon sohibini chaqirmoqchi bo'lsangiz, hovli ichiga yoki uyga ko'z tushmaydigan holatda eshikning o'ng yoki chap tomoniga, ya'ni bir chetga o'tib taqillating, qo'ng'iroq chaling. Bordi-yu sizga tanish yoxud qadrdon odamning xonadoniga ruxsat so'ramay kirsangiz, fitna yoki bo'xtonga uchrab qolishingiz, hatto ayrim hollarda o'sha oilaning buzilib ketishiga sabab bo'lishingiz, eng oddiy holatda qattiq xijolatlikda qolishingiz mumkin. Chunki er kishi birovnikiga kelsa-yu, uyda erkagi bo'lmasa yoki ayol kishi kelsa-yu, uyning ayoli yo'q bo'lsa, shunday holatlarda bexosdan uyiga kirib kelgan er yoki xotin nojo'ya xayollarga borishi mumkin. Agar birovnikiga kirmoqchi bo'lsangiz, salom berib, 3 martagacha kirishga ijozat so'rang. Uy egasi alig olib, ichkariga taklif qilsagina uyga kiring. Kelgan kishi ruxsat so'rashda past ovozda gapirishi va salom berishi kerak. Chunki uyda bemor yoki chaqaloq bo'lsa, ularning oromi buziladi. Xonadon sohibi uxlayotgan bo'lsa, yana noqulay bo'ladi. Xonadon sohibi kelgan kishiga labbay deb javob qaytaradi. Uning oldiga kiyinib chiqadi. Ochiq chehra va mulozamat bilan salomlashib ko'rishadi. Izzat-ikrom bilan uyiga taklif etadi. Agar uyga chorlashning iloji bo'lmasa, chiqib shirin muomala qilishi, xizmatlariga tayyorman deya kelgan odamning gapini eshitish kerak. Eshik taqillaganda uni asosan erkak kishi borib ochadi va javob qiladi. Agar uyda er kishi bo'lmasa, ayol eshik orqasida turib, "Kimsiz?" deb so'raydi. Kelgan kishi esa aniq qilib kimligini va tashrifi sababini aytadi. Bu yumushni ayolning o'zi bitirishi mumkin bo'lsa, chiroyli muomala qilib jo'natadi. Bordi-yu ish eri, otasi yoki akasiga taalluqli bo'lsa, ularning kelish paytini aytib, o'shanda kelishni tavsiya etadi.
Mabodo mehmon uzoqdan, boshqa shahardan kelgan musofir bo'lsa, ayol mehmonxonaga kirish yo'lini ko'rsatib, bolalar orqali choynon chiqaradi. Bolalar bo'lmasa, o'zi eshik ortidan choynon uzatib, erkaklarning kelish vaqtini aytadi. Agar erkaklarning kelishiga uzoq bo'lsa, ayol mehmonni uyga kiritmaydi, balki xo'jayin falon vaqtda keladilar, shungacha bir aylanib kelsinlar deb yaxshi muomala qiladi. Birovning uyiga borganda eshik tirqishidan yoki deraza pardasi chetidan begona uyga qarash mumkin emas. Bunday holatlarda uy egasi kelgan kishining hatto ko'zini o'yib olishga haqli. Er uyga kirayotganida xotini yolg'iz bo'lsa, ruxsat so'ramaydi. Ammo balog'atga yetgan qizlari yoki singillari bo'lsa, kelayotganini bildirib, tomoq qirishi, yo'talishi, oyoq tovushini eshittirish kerak. Birovning xonadoniga borganda eshik berk bo'lsa va 3 martagacha hech kim javob bermasa, hadeb taqillataverish yaramaydi. Bu holda ortga qaytish yoki sabr bilan kutish lozim. Chunki xonadon sohibi yechinib, hordiq chiqarayotgan bo'lsa, kiyinib olishiga, namoz o'qiyotgan bo'lsa, tugallashiga, boshqa yumushini tamomlashiga imkon berish kerak.